Assalomu alaykum do'stlar, mana Xudo xolasa Jizzaxga birinchi marta chekamizda dastavka qilib olib kelib berdik. O'sha kreditga oldi 250 motor. O'sha kreditga olish uchun yashab turgan mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar, davlat xizmatlaridan kirish parol olib Telegramdan tashlab bersalaringiz, onlayn shartnoma qilib yetkazdirib beramiz. Manzilimiz Jizzax viloyati Qalqaro tumanida joylashgan. Şey kreditga olamiz degan akalarimizga mana O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib yetkazdirib beramiz. Lozim qolsinlar. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Orqaga yana bir kishi chiqsin, orqaga yana bir kishi. Yana bir kishi chiqing sizlar. Siz ham chiqing aka. Siz ham chiqing orqaga. To'rtalangiz olib qo'yasizlar. Siz ham chiqing. Keng aka, siz nedan tortib turing, hujum boshlanadi. Hujum boshlanadi. Az. Tashlab yubormang sizlar. Itaringizlar, itaring, ya vahima qilgan narsa emas, ya. Asta, asta, asta. Asta. Dastavka qilib olib kelib berdik, o'sha hujumat chekimizda. Tushunmagan joylar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa berasizlar do'stlar, telefon orqali tushuntiramiz hammasini. O'sha O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Dastavka qilib yetkazib beramiz. Dastavkalarimiz bepul asosiysi. Xonadonga olib kirdik, xohlasa. Bo'ladi doston. Kelkan. Mana osti ko'rinish holatlari, purjinlar, resor, amortizator ishlanma qilingan. Kuzovlar 1.40 ga 220lik kuzov. 2 tonna yuk oladigan hunji motsiklimiz. Motorlari o'zini original motorlari, xunji, panelni pavishenalari bor, tormozlar jitqis holatda.